Quralay, ko'zi quralay, hali rosa beraman dodingni. Bugun Yandexda kechgacha, xudo xohlasa, 600 ming pul ishlayman, chunki kayfiyatim pozitiv. Olg'a, tirikchilikka! Akajon, yetib keldik. Sizdan 15 ming so'm bo'ldi. Ma, Shunga. Cheki qani? Qiziq odam ekansizku. Sizga qanaqa chek berishim kerak? E? Любой magazinga kirib pul bersang, chek beradi, keshbek beradi. Nima? Yandekschilarni shoxi bormi? Ha, sizga chek berishim kerakmi? Ha? Beraman. Pastga tushing, hozir beraman. Tushing. Mana basharangga yaxshilab keshbekni urib qo'ydim. Soliqqa ko'rsatsang, puling berishadi. Mashinada rosa bo'kirayotganding. Bitta bo'kirchi. O'xshamadi, yaxshilab bo'kir. Ketsam maylimi? Yo'qoldim bo'l. Yo'qol. Nimaga bu yoqqa to'xtab oldingiz? 200 metr yurib kelyapman men. Ukajonim, shu yer belgilagansan. Aytgan joying keldim, uka. E, men naryoqni belgilaganman. Jon uka, mana turibdi. Mana shu yer belgilagansan. Mana shu joyga kelib turibman, jon uka. Naryoqni belgilaganman dedim-ku. Клиент всегда прав. Iltimos, asabim o'ynama, tush, men seni olib ketmayman. Tush, Olib ketmaysizmi? olib ketmayman. Tush deyapman. Ilohi omin. Avariya bo'lib o'lib ket. To'xta deyapman senga. Darana! Yandekschilarni qadrini sen qayerdan ham bilarding, Mukesh? Yo'q, актёрский yetmayapti. Qo'sh, qo'sh, qo'sh. Yandekschilarni qadrini sen qayerdan ham bilarding, Mukesh? Iltimos, sohib, uyga ketay. Yo'qol, Rohit Mehra. Acha, xok poyiz olay, rahmat. Mana uka, qaytimi 21 ming so'm. Men sizga qog'oz pul berdimmi? Ha. Siz ham menga qog'oz pul bering. Ha, bu tanga ham pul, qog'oz pulim yo'q, olaver. Men tanga olmayman, menga pul bering. E, bu ham pul, olaver, uka. Tanga olmayman, menga pul bering dedim. Menga qara, tanga bali, pastga tush. Bitta ashuladan och, uka. Men o'zimni tevaman, menda tanga yotadi. Yasha, bunday keyin qaytimiga tanga berishsa nima qilasan? Olaman, mamlakatda ota. Uyga borib nima qilasan? Tandalik bolalar tinotin to'laman, atajon tetamanmi? Menga qara, bunday keyin yandekschilarni o'yin qilmalaring. Yo'qol, shashvar. Quralay, ko'zi quralay, hali rosa beraman dodingni.